Go'zal qizlarim, mana qaranglar, qanaqa chiroyli rang. Sochim mazza qilyapti, kayf qilyapti sochim. Shunaqa yengilgina uchib uchib ketyapti. Qarang, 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 qanaqa. Sog'lom, живой. Mana odam qilgan ishni odam qiladida. Siz ham mana shunaqa master bo'lishingiz mumkin. 10, 11 число kunlari. 11, 12. Ha, 11, 12 число kunlari mana shu Nargiza xonim master o'tadi. Master klass. Ha, o'sha xullas kalom o'rgatadi, dahshat qilib o'rgatadi. Kelinglar, qadrdonlar, bu dunyoda kimnidir qo'liga qarab yashash juda og'ir. Mana shu Nargizaxon, siz so'z bering, kelgan odam sizga pulni yerdan shipirib olib kelmaydi. Конечно. Zo'r qilib o'rgating, oqlang, halol ovqat, non topib yeyish kerak. Да. Mana shu o'zingizdek qilib chiqarib yuboring kelgan odamda. Mana qarang, sochlarim bir ham mazza qilyapti. O'sha uchun boshqa hech kimga bormaymanda, shu chalpakka kelaveraman, qo'li yengil deb. Chalpak. Lekin chalpak 40 minut boshim devor, lekin o'shanda ham gap katta ekanda. Mana qarang, uch marta shampunlaydi sochimni bechora, boshim rahmat aytyapti, lekin kirdi, nima deydi, kir bo'laverib, kir bo'laverib, qavat qavat.